Diqqat! Ijtimoiy tarmoqlarda mamlakatda yana dahshatli xavfli virus tarqalgani haqida xabarlar tarqaldi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoim doim qo'llasin. Qozog'istonning Jambul viloyatida yashovchi odamlar orasida kuydirgi kasalligining laboratoriya tomonidan tasdiqlangan 4 holat aniqlandi. Aniqlanishicha 3 kasallanish holati Talas tumani Tamdi qishlog'ida, 1 holat esa Juolanskiy tumani Kolton qishlog'ida kuzatilgan. Epidemiologik analizda 3 holatda kasallanganlar hayvonlar bilan aloqada bo'lganligi aniqlandi. Bemorlar veterinariya ko'rigidan o'tmasdan chorva mollarini so'yishda qatnashgan. Shu sababli kasal qoramol go'shti infeksiya omili bo'lgan. Kasallikning yana bir holatida infeksiya manbasi aniqlanmagan deyiladi qo'mita bayonotida. Ma'lumot uchun kuydirgi kasalligi ko'pincha kasal hayvonlar orqali odamlarga o'tadi. Shuningdek, hayvonni so'yish, go'shtini nimtalash vaqtida suv, tuproq, chorvachilik mahsulotlari orqali yuqadi.